UzAuto Motors 4 yil eng ommabop avtomobil sotuvini to'xtatdi. UzAuto Motors dilerlarda yangi dasturiy ta'minotga o'tilayotgani sababli Spark, Nexia, Cobalt va Lacetta avtomobillariga shartnoma berish vaqtincha to'xtatiladi. Ma'lum qilinishicha, GM O'zbekiston avtotranslari shartnomalar va avtomobillarni yetkazib berish bo'yicha yangi boshqaruv tizimiga o'tadi. Bunaqa fokusni oldin ko'rmagandim. Nexia 3 minadigan tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Bibar, smотри, Focus Nexia 3. О, вмятину видишь? Смотри. Оба. Janjal, ishkal va yana bir nimalar shou-biznes vakillaridan biri Feruza Normatova raqs o'rganish paytida ustozidan kaltak yedi. Balkim navbatdagi PR'dir. Komil aka, dinozavr. Men hozir jish qutiganman. Men keldim bu ertalab. Sirratmagi zahringizni sochdingiz-da, agar biron narsada alamingiz bo'lsa, menga ayting. Kelganimdan beri mana shunaqa uzib-uzibchi kelganimdan beri shunaqa yo'qmasiz. Vladikavkazda Gakayev ko'chasida Magnit do'koni joylashgan 2 qavatli binoda portlash sodir bo'ldi. Binodan asar ham qolmadi. Qurbonlar soni hozircha ma'lum emas. Portlash mahalliy vaqt bilan 7:28 da sodir bo'lgan. Keyin, hurmatli raqqosalarimiz yoki mana gapim tegib ketgan ayollar. Xo'p, mayli, o'zingizlar eringizga raqqosa qiz olib berarmi deylar. Men endi ichimdagini gapirdim. Men haqiqatli chayam kimdir olib bergim kelsa, u qiz aniq raqqosa qiz bo'lmasdi, chunki aniq ilib ketardi yerimni. O'shanga ona olib bermasdim. Shu ma'noda aytdim. Va Nilufar opa men erimni o'ylantirib qo'yardim degan gaplarga siz raqqosa qiz olib bermasdingiz. Eringizga, butta o'g'lingizga deb gap ketmayapti, jiyaningizga ketmayapti, eringizga. Hurmatli ayollar, juvonlar, qizlar, plus raqqosalar, sizlar oldin aytinglar, o'zingizlarni eringizga bir xotin olib berarmi deylar. Xo'p, o'sha xotin raqqosa bo'lsa olib berarmi deylar. Butta ikkita ayollar bu suhbatda ikkita ayollar bir dildan gaplashgan. U ayol keldi, menga dardini aytdi. Men eshitdim. Men o'zim fikrimni aytdim. U yoki yomon narsa yoki bir kasbga otilgan tosh bo'lmadi. Kim men raqqosaga tosh otmasa kerak. Endi unga sabablar ko'p. Tosh otmasam ham u juda ham eng ko'p tanqid qilinadigan kasblardan biri deb o'ylayman. Shuning uchun aytadi-yu, avvalambor o'zimga, keyin boshqalarga insof bersin. Gap nima haqida ketayotganini o'sha raqqosa ham biladi. Biz aynan kimga tosh otganimizni u ko'rsatuvdi. Agar shunaqa mart ekan, shartta chiqsinlarda, kesinlarda intervyu bersinlar. U gap men haqim deydi. Hurmatli ayollar deb shunaqa bo'lib qolgan hayotimda bu taqdir, bu peshona, mayli biz baxtlimiz yoki endi bilmayman, o'zini haqiqatini kelib gapirib ketsin. Biz keyin masalan Nilufar opamni bilgan odamlar ham bilish so'rashi mumkin o'zlarida yoki bilmayman, menga ishonganlar bu gapimga ishonishi kerak deb o'ylayman. Men Nilufar opamni taqdirida aynan shu voqeani studiyada o'zim eshitdim. O'zim ilk marotaba eshitdim va hayratda qoldim. Aynan Nilufar opam bilan shunaqa bo'lgani meni to'g'risi o'ylantirib qo'ydi. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkinligini ko'rsatib bu taqdir egasi menga. Shunga u yoqda bir kimdir qiziga, kimdirga emas, bu konkretni o'zligisi bilishadi. Kim bilan bu kim bilan bu ish bo'lgan, qaysi raqqosa u, shuncha boshqa raqqosalar aralashmasa, agar o'zligisi bo'lmasa, u yerda bitta raqqosaga tosh otildi. Ya'ni ikkita deylik, xo'p. Ikkita raqqosaga tosh otilgan. Ular bilan umuman ma'no ham shunchaki ular o'zlarini nima uchun ajrashganlarini, kimlar sabab bo'lganini ko'rsatib berdilar. Va men o'sha gapni bir o'rto eshitgandek, jurnalistman, santa yoki bir boshlovchi emas, bir dugonasi eshitgandek
پام خامه دوگانه بلد. حتی که بود تو خامه گپ گپرل میگنم. اگر جدیم اوش را قاصل خواهد لسلا نیل فرد پام یه نبرم ات اینطوری بیش که خیلی منم چه یود مسئله کیره د پولیم. شون چون بو گپ چوزشه فایده است که عائله بزرگ بود. او عائله عائله قبول. ایلام اولیم بخته بودن. خوش قرصن کو فرزند لبودن. بودن باشته نیل فرد پام از لرن ایر لرن او عیال دو قاتل من کیم ما. شونی چون منگی تاشات میله. ایار دو خیله یه صدید. اوزیل بارب کلش مالیده صاحب بولیده سلام علیکم حرمتلی شرکت نرمانویچ سیزدن ایتماس مراجعتم نه آخرگه چه اشت سنگیز چونکی مراجعتم بلن بیتگنه مواما مثال ده جمعیتمزده یکت ده مواما قرار و قانونلارن آشچاسیگه بجرلمسلگینه آچه برمخچ من آوازمون ازگترش که مجبور من چونکی من اشلی دیگن tibbiyot birlashmasi boshlig'iga turli tomondan bosimlar bo'ladi va oqibatda meni tinchlantirishga harakatlar boshlanadi. Bu holat avval ham bir necha marta kuzatilgan. Men qo'rqoq emasman. Bu muammoda aybdor bo'lmaganlarni asablarini avaylamoqchiman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, PF 638-sonli 2020-yil 30-iyuldagi farmoningizning 5-bandi 2-xat boshisida tez tibbiy yordam brigadalari xodimlariga bir martalik moddiy rag'batlantirish berilishi belgilangan edi. Ushbu mablag'larni 100 milliard so'mi davlat budjetidan, qolgan 100 milliard so'mi yurtdoshimiz Alisher Usmonov tomonlaridan moliyalashtirilgan edi. Shu farmoningizga asoslanib, Vazirlar Mahkamasi 2020-yil 30-iyulda 458-sonli qarorini qabul qilgan. Qarorning 3-bandida tez tibbiy yordam xodimlariga to'lanadigan bir martalik mablag'lar miqdorlari, ya'ni vrachlarga 5 million so'm, o'rta tibbiyot xodimlari, felsher va sanitarlarga 4 million so'm, haydovchilarga 3 million so'm to'lanishi belgilangan. Lekin to'lovlar yuqoridagi miqdorlarda to'lanmadi. Sog'liqni saqlash vazirligining 2020-yil 4-avgustdagi 6-14.493 raqamli xatida bu xat Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar tibbiyot boshqarmalari boshqalariga jo'natilgan. Go'yoki Moliya vazirligi bilan kelishuv asosida xodimning ish hajmiga mos to'lovlar qilish vaji bilan ishlayotgan stavkasiga qarab to'lovlar qilindi. Ya'ni yarim stavkada ishlayotgan vrachlarga 2,5 million 0.5 stavkada ishlayotgan vrachlarga 1 million 250 ming so'm. Xuddi shu qoida o'rta tibbiyot xodimlari va haydovchilarga tatbiq qilingan. Lekin bir stavkadan ortiq ishlayotgan xodimlarga oshcha to'lov qilingani yo'q. Ana endi savol tug'iladi. Qani bu yerda mantiq? Qani bu yerda farmonlarga, qarorlarga bo'ysunish? Qani bu yerda tibbiyot xodimlariga motivatsiya? Nega Moliya vazirligi va Sog'liqni saqlash vazirligi yuqorida turuvchi organlarga bo'ysunmaydi. Prezident farmonini mazmun mohiyatiga zid bo'lgan. Vazirlar mahkamasi qarorida keltirilmagan qoidalarni ishlab chiqmoqda. Bu axir prezident siyosatiga sabotaj emasmi? Bunday holatlar qachongacha davom etadi? Yuqoridagi holatlar oqibatida tibbiyot xodimlarining ishchanlik kayfiyati oshishi o'rniga battar tushib ketmoqda-ku. Birinchi safda xizmat qilayotgan xalqimiz vakillari bo'lgan tibbiyot xodimlarining qadri yo'qmi? Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, o'z vaqti to'lanmagan mablag'larni to'lanishini nazoratingizga olib, xalqimiz qahramonlarini qaddini va qadrini o'z joyiga qaytarsangiz iltimos. Tibbiyot xodimlarining o'z ishiga bo'lgan mehrini yo'qligi albatta xalqimizga ziyon keltiradi. Chunki o'z kasbini sevmagan shifokor bemorga ham mehr bilan yordam ko'rsata olmaydi. Qalbida alam bo'ladi, xayolida yetishmovchilik. Buning oqibatida esa tibbiyot tizimida oqsash, xalqimiz sog'ligida muammolar ko'payib boradi. Sizdan iltimos, bizga yordam bersangiz. Hurmatli yurtdoshlar, sizlardan ham iltimosim bor. Ushbu murojaatni tarqalishini ta'minlashga yordam bersangiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.